assalomu alaykum aziz do'stlar Web development School onlane ta'lim platformasiga ge xush kelibsiz sizlar bilan e, elita dars ellikta proyekt Tomli bir playlist video boshlab qo'ygandim e, orada ozgina uzilish bo'lib qoldi buning uchun albatta uzr so'rayman ayrim sabablari bor edi kanalda yozib o'tdim buni e, bugun xudo xohlasa shu proyektda to'rtinchisini boshlaymiz va bundan buyog'iga tez orada chiqarishga harakat qilamiz ba'zi kommentlarga o'sha yerda fikr bildirib o'tmoqchiman birovni darslarni o'zizniki qilib chiqarmang kimdandir o'g'irlayapsiz boshqa ya'ni kommentlar qoldiribdi shular uchun iltimos qilib qolardim men bularni aynan youtubega o'zbek kontentini ko'paytirish uchun qo'yyapman ya'ni kimdadir ideya olish kerak baribir shu sababdan unaqa bir o'zinlar eplayolmayigan narsani ham boshqalar demak qilib ko'rsatyaptimi bo'ldi ya'ni foydasi tegayotgan bo'lsa o'rganing agar foydasi tegmaydi menga kerak emas deydigan bo'lsangiz albatta o'tib ketishingiz mumkin jimgina demak qiziquvchilar uchun dars bugungi amaliyotda nima qilishimiz kerak ya'ni nima qilib o'tamiz shuni mana bunaqa qilamiz bosganda masalan qidiradigan joyi yo'q bo'lib ya'ni paydo bo'ladi yan xuddi shunaqa ya'ni bu proyektlardan maqsad shunchaki javaskript hamda ssda qo'shimcha sizda imkoniyat bo'ladi proyektlar qilishga ya'ni javascript asosan sizda tushuncha hosil bo'ladi demak unaqa de bo'ladigan bo'lsa loyihani boshlaymiz doimgidek html css hamda uh, JavaScript qismini qildik uh, ya'ni uh, faylni ochib oldik va boshlasak bo'ladi uh, birinchi uh, search div ochib olamiz uh, va bunga albatta aktiv qo'yib olamiz dv yana bitta va buni ichida bizda keladi input type input type tekst klassga uh, input deb yozib olamiz va buni placeholder ga search deb nom um, kiritib olamiz va endi bu aynan mana shu divni ichida bizda de button deb keladi battenga biz class ga btn va mana shu battenni ichida bizda i e class Uh, f f search keladi uh, hali uh, buni ulab olganim yo'q men ya'ni ikonkalar chiqarganim yo'q hozir faylni ulab qo'yishim kerak Ya'ni bu yerda uh, search deganda bu yerda masalan mana bu button shuni tushuniladi. Ya'ni mana bu narsa ikonka hisoblanadi uh, buni internetdan olib olsak bo'ladi linkini uh, Font bo'ladi otoocdn va mana mana shu saytdan fotoso cdnni kopiya qilib oldik va bu yerdan linkdan ulab qo'ysak bo'ladi link deymizda mana shu yerga qo'yib qo'yamiz va control s fa fa search mana endi chiqdi control s qilamiz buni brauzerda ko'rramiz open in default browser va mana bizda mana bu search batteni chiqdi shtml qismi tugadi o'z noqasiga yetdi va endi ssni to'g'rirlab qo'ysak bo'ladi uh, badidan boshlashdan oldin albatta bundan bok sizinni olib Border box qilib qo'yamiz va uh, badida biz boshlasak bo'ladi uh, buni orqa foniga birorta rang beramiz masalan mana bunaqa rang ishlatsak bo'ladi и fond familyga biz mayli hozircha font family, family kerak emas uh, display flex bo'lib tursa, ya'ni o'rtaga olib o'tib olamiz flex direction column uh, columan aleganitm center Justify content center va Height mm, hatga biz poлniy ekran bo'yicha razmer bo'lsin yuz wag hamda uh, overflow ya'ni bundan tashqariga chiqsa bizda hidn bo'lsin da va marginni ham <coughs> nol qilib qo'yamiz va u markazga o'tgan bo'lishi kerak va mana markazga o'tdi endi bu yerda pastga tushamanda search div orqali search div orqali mana bu yerda mana search divi bor shu divga position fixt beoamiz hamda heti buniki ellik piksel bo'lsin control s qilib xqili yana ochdik hatlari o'zgardi mana endi uh, buni pastidan search bizga input berganmiz ichida ya'ni input type text deb aynan shuni to'g'ilab olamiz inputga men orqa foni buniki oq bo'lsin va buni borderini olib tashlayman bordernan yoki bo'lmasam nol ikkalasidan bittasi uh, borderni olib tashladim font size ga beri yuboraman bu yerda 18 sakkiz piksel bo'lsin o'rtacha padding bo'lsin hamma tarafdan 15 piksel hamda buni ham heti ya'ni uzunligi bizda 50 piksel bo'lsin ham xuddi shunaqa 50 piksel transition Yani bosganda biz width'i kengayib kichrayapti-yu, width xuddi shunaqa holatda animatsionni ko'rinishda bo'lsin deb turib men berib yubordim va refresh qilamiz va mana bizda ellik piksel qilganimiz hisobda bu hozir kichrayib qoldi endi ichidagi ani btn ikonka mana ana bu btnni biz to'g'irlab olishimiz kerak ya'ni buni background color oq ok bo'lsin buniki ham border bunda ham nol bo'ladi kursur mishka borganda pointer bo'lsin Uh, buni font size nisbatan kattaroq bo'ladi yigirma to'rt piksel ikonkaniki va bunga mana position absolute orqali uh, mana bu narsani mana buni buni ichiga olib o'tib olishligim kerak bo'ladi position absolyut berdim tepadan ya'ni tepa tarafga qotirib qo'yaman nol beraman hamda leftga qotirib qo'yamiz ya'ni chap tarafdan ham 0 bo'lsin endi buni в ham 50 piksel bo'lsin Kutu dağlı ingilere yoksan. I transition beri var amız bunge. Yani, yani pasta hala transform orkali e, özgür tıramız o bu bunu. Yani pasta transform x orkali biz yana yam kengilgin veriyem. Şunda bu yam hani işleyken de biz de animasyonu görünüşte çıksın değil mi? Yani bu yanda bir göre üç kere. Bu ot bana bunu içi göttü. Şimdi ee, BTN Fox'larda uçurup yiyemiz. Yani BTN Fox'larda uçurup fokus bo'lganda va input fokus bo'lganda menda outline nan bo'lsin ya'ni bu outline nanimiz bizda masalan mana bosganimda menda umuman chiqmasin deyapman ya'ni border вот mana bosganda border yo'q bo'lib ketdi va endi keyingi tug'iladigan narsamiz search aktivni ichidagi ya'ni search aktiv bo'lib turganda hozircha aktiv holatda turganda menda inputim um, translate ya'ni transform translate x tarafdan endi uh, yo'q buni inputga emas buyerga hozir ya'ni bu hozir ikki yuz piksel bo'lsin ctrl s va mana ikki yuz pikselga bo'ldi buni endi bu yoqqa olib o'tib olishimiz kerak ya'ni bu e, translate x orqali jildiroramiz buni ochu aktiv bo'lganda menda input bo'lsin inputga men klass berganman to'g'ri va endi btn menda chap tarafga o'tadi endi bo'lganda menda btn d endi bu yerga hozir mana bu yerga bo'lib qoldiku shu narsani bu yerga olib o'tib olishimiz kerak shunda biz transform dan foydalanamiz translate X da bizda 198 piksel bo'lsin va refresh qilamiz bizga bu yerga no, o'tdi nimagadir xatolik ketdimi Ha, width bu yerda btni height ham berishimiz kerak edi ya'ni height ham 50 piksel bo'lsin control s va mana endi joyiga tushdi endi bosganda ishlaydigan qilsak bo'ldi shu qismi qoldi ya'ni ko'rinishini yasab bo'ldik menimcha tushunarli bo'ldi sizlarga qanday bu holatda qilganimiz endi bu yerda script script.js ga o'tamiz doimgidek JavaScript qismini qilayotganda birinchi navbatda nima qilaman klasslarni ulab olishligim ula kerak const deyman yana Document, dokument dokument подсказка bermayapti a ah, anaqayu aytmoqchi birinchi Search, ya'ni o'zgaruvchi kiritib olaman nom va bu dokument nuqta queri selektor omas oddiysi va bu search bati ya'ni e, search divi divini ulab oldik endi yani buni pastdan yana nom beraman btn deb nom beraman va bu ham dokument selector selektor ana anqa olamiz bu ham btn d deydi. esinglarda bo'lsa va pastdan endi input ulab olamiz input bizda bu ham document query selector bo'lyapti bu ham input bo'ldi endi boshlaymiz btn ya'ni btn bosilganda event listener qachonki bosilganda klik bo'lganda menda de ishlasin deyman uh, search serch search class list uh, menda taggl bo'lsin ya'ni mana bu uh, searchni ichidagi ya'ni class listim borku mana bu searchni ichidagi ya'ni aktiv aynan shuni yani sech btnga bosganimda yana battonga bosganimda mana shuni ichidagi class list menda vidga ta'sir qilsin deyapman ya'ni aktivga buyerda berganmiz mana aktiv aynan shunga ta'sir qilsin deyapman aktivga mana control s va refresh qilamiz va mana bosilganda endi bizda nima bo'lyapti animatsionniy ko'rinishda bizda birinchi yo'q bo'lib qolyapti keyin ishlayapti mana. bu yerda mana aktivni ko'rishingiz mumkin inpuhozir ikki yuz turibdi bizda sorchinpiniki o'zi aslida 50 width height'i 50 piksel edi xuddi shunaqa qo bo'lib qolyapti In serchi ichidagi input va mana ko'rib turganlaringdek bugungi amaliyotda mana shunaqa chiroyli bir ko'rinish yasadik agar video sizga yoqqan bo'lsa foydali bo'lgan bo'lsa albatta like bosishni unutmang komentariyada fikrlaringizni kutib qolaman keyingi darsda ham xudo xohlasa keyingi proyeka ham tez orada chiqaramiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar bugungcha hozircha shular xayr